Dumbarobotdagi mis qori zavodida portlash yuz berdi. Do'stlar, Rossiyada turib O'zbekistondagi yaqinlaringizning plastik kartalari va telefon raqamlariga Wi-Fi to'lovlari hamda kommunal to'lovlarni amalga oshirish uchun maxsus ilova. Halol Pay ilovasi. Play Marketdan yuklab oling. Ilova silkasi Abissaniyada. Bu haqida Favqulodda vaziyatlar vazirligi xabar berdi. 14-iyun kuni soat 09:50 da Toshkent shahri, Chilonzor tumani, Astrobot ko'chasida joylashgan mis qorlari ishlab chiqarish sexining bir qavatli bostirmasida dastlabki ma'lumotlarga ko'ra havo gaz aralashmasining portlashi sodir bo'lgan. Dastlabki ma'lumotlarga ko'ra, portlash oqibatida 6 nafar fuqaro turli darajada tan jarohati olib, Respublika shoshilinch tibbiy yordam ilmiy markaziga yotqizilgan.